Assalomu alaykum aziz yurtfaqli. Bugun sizlar bilan ko'pchilikka qiziq bo'lgan Word dasturi haqida birinchi darsni boshlaymiz. Qani marhamat, boshladik. Word dasturiga kiramiz. Mana bu yerda qarang aziz do'stlar. Birinchi navbatda Word'da yozish uchun shriftni belgilab olamiz. Endi ko'pchilik ofisda ishlaydi, Word dasturida. Biz foydalanayotgan Word dasturi 2007-yil ishlab chiqarilgan. Keyingi videolarda qolgan versiyalarda ham video darsliklar qilib boramiz. Mana bu yerdan TMS New Roman shriftini tanlab olamiz. Nimaga aynan buni, aziz do'stlar? Chunki bu ofisda ko'p kerak bo'ladi, ya'ni ariza yozish, ma'lumotnoma yozish va hokazolarga aynan shu shriftdan foydalanamiz. Tanlab oldik. Endi shrift hajmiga tanlaymiz. Ko'pincha biz 14 hajmni tanlab olamiz. Bu yerda har xil hajmlar bor. 8'dan 72'ga, undan ham yuqori yozsangiz bo'ladi klaviaturadan. Marhamat, 14'ni tanlab oldik. Aytaylik, biz tarjimai hol yozmoqchimiz. Mana tarjimai hol yozuvini o'rtaga olib kelishimiz kerak. Mana bu yerda chap tomondan boshlab yozish, o'rtaga yozish, o'ngdan chapga qarab yozish va yozuvni qog'ozning ikki yonini bir tekisda tushirish funksiyalari bor. Hamda mana bu yerda yozuvni qalin qilish, yozuvni yotqizibroq yozish hamda yozuvni tagiga chiziq berib yozish. Mana yozgan yozuvimizni ustidan chiziq. Formulalarga bu kerak bo'ladi. X ni tagida mana 2 turibdi. Yozuv yozamiz, mana misol birorta yozuv yozamizda o'sha tagidan kichkinaroq yozuv yozmoqchi bo'lsak, mana shundan foydalanamiz. Buni yon tarafdagisi esa tepadan xuddi shunday yozadi. Xo'sh. Mana ishni boshladik. O'rtaga o'tkazamiz. Tarjima hol. Xo'sh, mana bu yozdik. Aytaylik, bu hammasi katta hajm qilish kerak. Buni o'chirib yozmaymiz. Buning oddiy yo'li bor. Shift bilan belgilaymiz. Shift bilan F3 ni bosamiz. Mana ko'rib turibmiz, hammasi katta bo'ldi. Mana bu yerdan qalin qilishimiz ham mumkin yozuvni. Tayyor. Keyingi qatorga o'tamiz. Buni boshidan yozishimiz kerak. O'tkazamiz. Arizasini yozish uchun tab klavishini bosamiz. Xo'sh. Nam. Va hokazo yozib davom ettirishimiz mumkin. Aziz do'stlar, bugungi videorolikimiz qisqacha Word dasturi haqida ma'lumot bo'ldi. Keyingi video darsliklarimizda Wordga jadval tuzish, enter bilan mana keyingi qatorga o'tishimiz mumkin. Qo'shimcha sifatida aytib o'taman. Probel bilan joy tashlab
Yazıp kita veramız. Bunu köpçülük bilse gerek. Keyinki video dersliklerimiz dostlar. Tablitsa koyuş. Asım koyuş. Figuralar. Diagramma. Bakı gazolar. Port artta işler. Akda buladı. Kanalga obuna buluşunu unutmayın. Kısıkarlı videolar koyup borçuna da devam etmemiz. Like basışını unutmayın.